Qaytolmasman ey, qaytolmasman ey. Aytni qilay
ko'pchilik muxlislarimiz bir qo'shig'imizni juda ham ko'pchilik so'radi. Mayli, meni unut unut yangi talqinda ijro qilamiz. Marhamat. Yuragim seni so'raydi ne qilay tushunmasa ko'zlarim sensiz yashashimga afsus qonmasa orzular nega endi biz o'ylaganday bo'lmasa men sevsam u mendek sevmasa sevmasa meni dardim ichimda qolib ketdi yolg'onchi yor yuragimni olib ketdi olib ketdi muhabbatim osmonlarga uchib ketdi uchib ketdi ko'ngil afsus endi sendan sovib ketdi sovib ketdi mayli meni unut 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 mayli biz bo'la olmadik majnun layli ajralamiz nechun nimalar tufayli mayli asta qoladi dard ketib baxtli kunlar ham sezaman keladi orzular o'shanda men istaganday bo'ladi sen sevsang u mendek sevadi sevadi meni dardim ichimda qolib ketdi qolib ketdi yolg'onchi yor yuragimni olib ketdi olib ketdi muhabbatim osmon uchib ketdi uchib ketdi ko'ngil afsus endi sendan sovib ketdi hay birgalikda mayli meni unut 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 mayli biz bo'la olmadik majnunu layli ajralamiz nechun nimalar tufayli mayli Bizning yurtimizda ko'p millat vakillari bor. Albatta biz ularni juda ham hurmat qilamiz. Omon bo'lsinlar. Albatta Ozarbayjoncha qo'shiq ko'p so'raldi bugun. Marhamat. Sevgili yar
yüreğim gan eledi. Salı peşkin oduna sönre perişan eledi. Ona men keldim degin.
yanaşıp kaldı köz. Koksunda bir havuç tuz, madar bular bitti söz. Ona men kildim bugün. Umur otkinçi şamal, bir gün kadın bular dal. Şimdi ham kelmay malol. Ona men kildim bugün. Bolam kelsa qay mahal, ko'zim yo'lingga maqtal. Qoshimga kelib har gal, ona men keldim bo'linglar. Endi menimcha onam yig'laganlar, boshqa onalar ham albatta sevinch yoshlari bo'lsin. Tez orada ko'rishamiz onajon. Endi bir tanovvor mustaqzotlardan bo'lsin. Milliy ashulalarimizni xalqimiz juda yaxshi ko'radi va bizni qonimizda qaynaydi bu qo'shiqlar. Marhamat, ko'pchilik onajonlarimiz bu qo'shiqni iltimos qilishgan, marhamat. Ustozlarimiz bugun omad tiladilar. Ularga ham o'z rahmatimni aytaman. O'zbekiston xalq artisti Zulayho Boyxonova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Tojibar Azizova, ular ham juda bir duoda bo'lib turibdilar. Omon bo'linglar. Davom etamiz. Köylüm
حسرتا بلغي أدا Shamshan.
seni diye ağrınar bir çare yüreğim lahza otmay sağınar tabara yüreğim sen yakınmay talpınar avara yüreğim yar kolingden kelme sesi kalmasın oyla bir bor qiynamasdan sonra afsuslar dünyada ko'p yolg'onlardan yolg'on chiqsinlar yoningda man boqmasin deb begona ko'zlar yuraging his etmasa sevolmasang xasta qalbim xasta bo'lgan sen deya bemor yo'q tabibim dardlarimga tunlarim bedor sevolmasang bora bora mana borimga ko'nolmasang yana yana qara holingga sevolmasang mana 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 yonimga qololmasang ko'nolmasang sevolmasang bora bora mana borimga ko'nolmasang yana yana qara holingga sevolmasang mana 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 sensiz qalbimda da ketmayapti hech hech balki mehring e'tiboring yetmayapti hech hech sensiz hatto bir kunim tinch o'tmayapti hech hech ko'ngling menda bo'lmasa sevolmasang kelmayapsan lekin tashlab ketmayapsan hech hech qancha dardim bor dilimda sezmayapsan hech hech sezib sezib qaytganingda bo'lmaydimi kech kech o'zing istab sevmasang sevolmasang hey xasta qalbim xasta bo'lgan sen deya bemor yo'q tabibim dardlarimga tunlarim bedor sevolmasang bora bora mana borimga ko'nolmasang yana yana qara holing sevolmasang mana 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 yonimga qololmasang qololmasang sevolmasang bora bora mana borimga ko'nolmasang mana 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 yonimga qololmasang mana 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 yonimga sevolmasang sevolmasang xasta qalbim xasta bo'lgan sen deya bemor yo'q tabibim dardlarimga tunlarim bedor sevolmasang bora bora mana borimga ko'nolmasang yana yana qara holingga sevolmasang mana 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 yonimga qololmasang Sabut dallarından sebe dokuyman
yaşırınca ləpər yazıb küylə oxuyman Qara savur dallarından səbəd oxuyman yaşırınca ləpər yazıb küylə oxuyman Yaxdı gitlər, yapış salar, gitlər çıxıyman Yaxdı gitlər, yapış salar, gitlər çıxıyman Ağa gəlin canınızdan canım eylənsin Bir umre canınıza canım baylansın Ağa gəlin canınızdan canım eylənsin Bir umre canınıza canım baylansın Məşhur bulsam dünyalara adı gerekmez Sevmə gəndim o dünyasız adı gerekmez Məşhur bulsam dünyalara adı gerekmez Sayaq yalan yürüyün çən adı gerekmez Ağa gəlin canınızdan canım eylənsin Bur umrə canınızda canım baylansın Ağa gəlin canınızdan canım eylənsin Buxoro mavrigi shu dilbari yagona iman taronani so'raganlar ko'pchilik bo'ldi. Tojikistonlik muxlislarimiz yozishdi. Sog' omon bo'lsinlar. Endi shu Buxoro mavrigilarini شبت یار نصیبم امروز دیگرم با فراق تو شام شد ای نادیدن جمال تو عمرم تمام خون ببن
خوابم حرام شد. ای جان کردم به صد خیال، آی ندیدم جمال یار، کردم به صد خیال ندیدم جمال یار. این هم نشد می از سر سودای خواهم شد. ای جان من جانان من، ای جان من جانان من، ای دلبری رنای من، ای دلبری رنای من، لالی لبی حلوای من، لالی لبی حلوای من، از من چرا رنجیدی میندن نگه رنجیدیس رنجیدی رنجیدی رنجت تینگیس رنجت تینگیس از من چرا رنجیدی میندن نگه رنجیدیس. یک شب تو را مهمان کنم، از جان دل قربان کنم، یک شب تو را مهمان کنم، از جان دل قربان کنم، جای تو در چشمان کنم، جای تو در چشمان کنم، از من چرا رنجیدی، از من چرا دلبر. یگانه من شیرین زبانه من، یا مرا ببر بهانه یا بیا بهانه من. زلف سیاه و بالا کن دلبر یگانه من، گشته به من نگاه کن آفت زمانه،
Aziz seyir tomoshabin do'stlar, sevimli kanalidasiz va biz Yulduz Studio bilan davom ettiramiz qo'shiqlarimizni. Demak, tomoshabinlarimiz intiqib kutayotgan qo'shiq Sharobga bersak navbatni. Xo'p, bu qo'shiq uchun ustozimizga katta rahmat. Omon bo'ling, o'zbek xalqi baxtiga hamisha salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Yaxshi kunlarda diydorlash nasib qilsin. Ilohim. Salomat bo'ling. Marhamat. Pasiyen pancarayı
تنهای علمی اکثر تنهای تو نباشی نفسم میگیرم عشقم در دلی من نمیرم تو نباشی نفسم میگیرم عشقم در دلی من نمیرم با دلم غصه چرا میدانی تو مگر خالی مرا میدانی با دلم غصه چرا پس این پنجره تنهایی عالمی اکثر تنهایی تو نباشی نفسم میگیرد عشقم جانکی من نمیرد تو نباشی نفسم میگیرد عشقم در دل shoqidan siz ha siz ijroingizda faqat Ozodbek Nazarbekov qo'ydi. Ostaki hozirgi kunda juda ham zo'r qo'shiqlar yaratyaptilar. Agar ko'rgan bo'lsangiz ijtimoiy tarmoqlarda. Albatta, albatta. Baribir san'atsiz yashay olmaydilar. Biz Instagram sahifamizda ham qo'ydim. Hattoki o'zim Instagram sahifamda ham qo'ydim. Juda ta'sirli butun xalqimiz. Aynan, aynan. Hozirgi paytda yosh bilan ko'rdik. Albatta. Yurakdan chiqqan va inson haqiqatan o'zidan o'tkazayotgan bu qo'shiq bilan men o'ylaymanki, butun o'zbek xalqini, butun dunyodagi insonlarning ichidagi, qalbidagi, yuragidagi o'tayotgan tug'yonlarni kuylab o'tganlar Ozodbek aka. Umrlar uzoq bo'lsin. Xo'p, Botir Ergashev so'zni zo'r yozganlar, shoirimiz. Omon bo'ling Botir aka. Endi shu, Botir aka, albatta. Ozod aka har bir qo'shiqlari zo'r. Endi oh kimga yomon bor? Oh, oh kimga yomon bo'ldi? Albatta. Zo'r. Kimga yomon qani? Maska tutmaganga yorim kelmasa hamon. Oh kimga Ah kimga yomon o'ziga yomon yorim kelmasa hamon ah kimga yomon adam bilmasa nodon ah kimga yomon yorim kelmasa hamon ah kimga yomon qadrim bilmasa nodon ah kimga yomon afsuslarning Yeah.
yomon oq kimga yomon qadrin bilmas sana don oq kimga yomon yor kelmasa hamon oq kimga yomon qadrin bilmas sana don oq kimga yomon afsuslarning bag'riga to'lib ketarman oq kimga yomon o'ziga yomon oq kimga yomon o'ziga kimga yomon jo'yramon davrey davrey agar on tur kishi rozi badas orat dilimoro agar on tur kishi rozi badas orat dilimoro dilimoro baholi بخشد سمرقند و بخارا را بخارا را بخارا را بخارا را به حال هندویش بخشد سمرقند و بخارا را بخارا را بده ساقی می باقی که در جنت نهایی نهایی بده ساقی می باقی که در جنت نهایی نهایی کناری گشتی مسلا را مسلا را مسلا را مسلا را کناری آب رکن آباد و گل گشتی مسلا را مسلا را مسلا را aziz endi biz kelishib olyapmiz. Men shu milliy san'atimiz an'anaviy xonandalik bo'limida konservatoriyada tahsil olganman. Ustozlarim O'zbekiston xalq hofizi Mahmud Tojiboyev, xalq artisti Munojot Yulchiyeva, Zamira Suyunova, hamma ustozlarimga katta rahmat. Fog'on kim milliy ashulalarimizdan qo'ymasin. Fog'on kim ashulasini aytib beramiz. Agar vaqt bo'lsa. Thank you.
yaxshi davron ayirdi o'z diyorimdan meni kim ko'rsa farq etmas xazon birlab bahorimdan meni kim ko'rsa thank you.
ishlaganlar. Ustozim ham, ular ham otamdek aziz Tolib Temirov Buxoro san'at bilim yurtida tahsil olganman. Ustozlarimni aytmasam bo'lmaydi. Ular san'at sirlarini o'rgatganlar. Inoyatov Rahmatulloh, Eshbulat Ortiqov, hammalari omon bo'lsinlar. Qayin opam borlar, juda ham onamdek aziz. Alloh joylar jannatda bo'lsin. Oyjonim, farzandlarim katta qilib vafot etganlar. Sog'omon bo'linglar, sizlarni juda sog'indik. Davom etamiz, kayfiyatni ko'taramiz. Shu qo'shiq Bale Bale taronasi so'raldi. Marhamat. Zaman
Esladik O'zbekiston xalq artisti Nasiba Abdullayeva. Ko'pchilik meni o'xshatadi, aynan shu Nasiba opamni yo'nalishlarda ijod qilaman. Azerbayjoncha, tojikcha, afg'oncha, Eron qo'shiqlaridan ijro qilamiz. Nasiba opam sog' bo'lsinlar. Ustozlarimiz omon bo'linglar. Seni ko'rgim kelar. Marhamat. Ketdik, o'ynaymiz. Shu qo'shiqlar.
Gap yok, gap yok. Juda zo'r konsert bo'lyapti. To'g'risi men o'zim ham tugatgim kelmayapti. Eshitib o'tirgim kelyapti-da. Yo'q, tugatmaymiz hali. Yo'q, hali tugatmaymiz. Hozir oxirgi bitta qo'shiqni ijro etib bersangiz, men undan avval tomoshabinlarimizni hammalariga sihat salomatchilik, hammalariga omad, baxt va saodat tilamoqchiman. Biz nima deydi, imkon qadar uyda bo'lganimiz, bir-birimizga ehtiyot qilganimiz bu oilamizni ko'chaga chiqmaganimiz, vatanimizni himoya qilganimiz har tomonlama, to'g'rimi? Chunki bu ko'zga ko'rinmas dushman. Bundan ehtiyot bo'lish kerak imkon qadar. Shundoq ekan, uyda o'tiraylik. Biz uyda o'tirgan vaqtingizni chiroyli bo'lishi uchun biz qo'limizdan kelgancha san'atkorlar doimo xizmatdamiz. Yuqorida aytib o'tganimdek, Instagram sahifamizda, Sevimli kanalining Instagram sahifasida o'zini profili bor va o'sha yerda yana qaysi san'atkorni xonadonida bo'lishimizni xohlagan bo'lardingiz. Bu haqida albatta bizga yozib yuboring. Qo'shni respublikalarda, butun dunyo bo'yicha, Rossiyada, Amerikada deymizmi, yer yuzini qayerda bo'lsa ham, o'zbek bor joyda, hamma joyda bizni hamyurtlarimiz kuzatishyapti hozir, ko'rishyapti hammalari. Va ijtimoiy tarmoqlarda ham yozishyapti hammalari. Samarqand, Buxoro, Andijon, Namangan, Farg'ona, Sirdaryo, Jizzax, Qoraqalpog'iston, Xorazm, Surxondaryo, Farg'ona, Namangan, butun dunyo bo'ylab bizni hamma joyda kuzatayotganlar. Hammaga sihat salomatchilik, omad tilaymiz. Yulduzxon, omon bo'lsinlar. Tilaklaringiz hammaga. Aziz yurtdoshlarimiz omon bo'lsinlar. Mana shu hozirgi kunda qonun qoidalarga hammamiz rioya qilaylik, uyda bo'laylik, zerikmaylik, farzandlar bilan mazza qilib yashashda davom etaylik. Alloh nasib qilsa yaxshi kunlarimiz hali oldinda. Seni deya og'rinar bechora yuragim. Lahza o'tmay sog'inar toboy.